Bir kişilik qarz bergan edim. Qarzni tarmoqli marketingdan topgan daromaddan qaytarmoqchi. Olishim joizmi? Xo'p, bir kishi qarz bergan, bir kishi bir kishiga qarz berganlar. Qarzdor odam qarzini to'lashlik uchun tarmoqli marketingdan topgan pulidan to'lamoqchi, deyaptilar. O'zi aslida qarzdor odamni qarzini to'lashligiga harom yo'llardan tarmoqli marketing deganda nojoiz, shar'an nojoiz yo'nalishni so'rayaptilar. Undan tashqari ba'zi odam deylik, johiliyat davrida yashagan, bir narsa shariatni tushunmagan, har xil harom harish narsalardan pul topganu, topgan pulini nima qiladi desa ulamolarimiz, topgan pulini ya'ni aslida savob umid qilmasdan berib yuborish kerak deyiladi. Ya'ni bunaqa masalalarning javobi shu. Lekin qarziga to'lasa bo'ladimi desa ulamolar qarziga to'lasa bo'ladi deydi. Buni shart qo'yib, masalan, menga pul bering, tarmoqli marketingga tikaman, o'shandan pul hisobdan to'layman desa qarz berib bo'lmaydi unga. Lekin bir odamga qarz berib qo'ygansiz, uning boshqa to'laydigan o'rni yo'q. Tarmoqli marketingdan pul topib sizga to'layman desa, u sizni pulingizni shubhali qilib qo'ymaydi. U pulni olaverasiz, lekin u odamga nasihat qilish kerak. Tarmoqli marketing shar'iy nuqtai nazardan joiz emas, ya'ni aksarlari joiz jihatlarini hali biz ko'rmadik. Juda ko'pchiliklari o'sha kapitalizm sistemasi asosida qurilgan, ko'plari joiz emas. وانتشت روحي